Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Hürmetli televizyon görüşler. İstiklal günlük haberlerimizi görüşenlerine kızgın karşılayalımız. Ben Abdullah Yılgun. Programımızda vatimiz Şarkı Türkistan ve dünyada bulunan kündelikteki haberlerini huzurunla sunuş kutlarışımız. Kınem sedaktanlar ekranımızı bozsun. Amerika parlamentede Uygurlarla alakadar kanun lahiyesi makulluktan öttü. 3 dekabr Amerika parlamentida Uyg'ur 2019 nomli qonun loyihasi mutlaq ustun ovoz bilan ma'qullandi. Uyg'ur kishilik huquq siyosati qonun loyihasi Kengash palata a'zosi Marco Rubio qatorliklar tomonidan tanishtirilgan bo'lib, bu yil 11 sentabr Kengash palatasida muhokama qilinishi orqali ma'qullikdan o'tgan edi. Muzokara yig'inida so'z qilgan Amerika avom palata raisi Nancy Pelosi bugungi kunda Uyg'urlarning izzat-hurmati va kishilik huquqi Xitoy tomonidan qattiq dafsanda qilinmoqda. Xitoyning yo'lsizligiga qarshi dunyo jamoatchiligi g'azablanmoqda. Xitoyning Uyg'urlarga yurgizayotgan kishini g'azablantiradigan kishilik huquq dafsandachiligiga javob qaytirib, Uyg'urlarga ega bo'lish uchun muhim bir qadam tashildiq deganlarni bildirgan. Uyg'ur 2019 nomli qonun loyihasi Xitoyning Sharq Turkiston xalqini rahimsizlarcha bostirishiga aloqador maxfiy hujjatlari xalqaroda oshkorlanib, qattiq g'ulg'ula qo'zg'agan Xitoy Amerikaning muhim g'ayri-rasmiy tashkilotlariga embargo yurgizgan. Amerika armiyasining Hong Kongga kirishiga cheklama qo'ygan keskin bir vaziyatda ovoz qo'yilgan bo'lib, Uyg'urlarga ega bo'lish maqsad qilingan bu qonun loyihasi avom palatasida 1 soatga yaqin muzokara qilinishi orqali birga qarshi 407 ovoz bilan ma'qullikdan o'tdi. Bildirilishicha, mazkur qonun loyihasi Amerika Kengash palatasida yana ovoz qo'yildi ekan. Agar Kengash palatasida ma'qullikdan o'tsa, prezident Trampning imzolashiga sunildi ekan. Prezident imza qo'ygandan keyin ondan rasmiy qonunga aylindi ekan. Xitoy tashqi ishlar ministrligi Amerika davlat majlisi ma'qullagan Uyg'ur 2019 nomli qonun loyihasiga norozilik bayonoti e'lon qilib, atalmish Xinjiang masalasi Xitoyning ichki ishi. Xitoy Amerikaning xatoliklarini tuzatib, Uyg'ur 2019 nomli qonun loyihasining qonun qilinib ijro qilinishini to'xtatishga chaqiruvdi deganlarni bildirdi. Bayonot yana Amerikaga tahdid selib, Xitoy vaziyatning taraqqiyotiga qarab Amerikaga tegishlik inkos qaytirdi deganlar bildirildi. Xitoy Shohrat Zokir bilan Abdushkur Rahmatullani sahnaga chiqardi. Sharq Turkistondagi jazo lagerlari masalasi xalqaroning kuchlik tanqidiga uchrayotganda atalmish Uyg'ur avtonom rayonining raisi Shohrat Zokir 3 dekabr kuni maqola e'lon qilib, bu xil maktablarning qonun bo'yicha taraqqiy qildirilayotganligini Shuningdek, buning har millat xalqining negizlik kishilik huquqining kafolati ekanligini ta'kidladi. Shohrat Zokir maqolasida mazkur kasbiy tarbiyalash maktablarining xalqaro axborot vositalaridagi qiziq temalardan bo'lib kelganligini alohida ko'rsatish bilan birga, bir qism g'arib mamlakatlarini to'kmat qilish va qari surkash bilan shug'ullanmoqda deb ayblagan. Shundoqla buni davlatimizning ichki ishlariga aralashganlik degan. Xitoy tomonidan maqola e'lon qilishga buyruq qilingan Shohrat Zokir maqolasida o'tgan asrning 90-yillardan boshlab Sharq Turkistonda ko'p qatimlab terrorlik vaqasining ko'rilganligini va buning nurg'un jonga zamin bo'lganligini misol qilishi orqali Xitoy davomli bozorga selib kelayotgan sapsatilarni sotgan. Shohrat Zokir maqolasi yana Xitoyning qonun davlati ekanligini, Xitoydagi qonun orqali idora qilish mexanizmi, terrorlikka qarshi turish qonun nizomlari va yerlik nizomlarining atalmish kasbiy tarbiyalash maktablari qurishni qonuniy asos bilan ta'min etadiganligini alohida ta'kidlagan. Shuningdek, tarbiyalash xizmati orqali diniy asabiy ideyalarning tarqalishini eng zo'r darajada cheklagani bo'ladiganligini hamda bu orqali fuqarolarning diniy asabiylikning ziyonkashligiga uchirmaslikdek tuplik huquqini qo'g'dashga bo'ldiganligini ko'rsatgan. Shohrat Zokir bilan bir vaqtda bayonot e'lon qilgan Xitoy Islom jamiyatining muavin raisi Urumchi Ahmasjidining imomi Abdushkur Rahmatullohmi o'zining yillardan buyon diniy asabiy unsurlarning buzg'unchilik harakatlariga shohid bo'lganligini, bu xil diniy asabiylik ideallarining oldini olishda atalmish kasbiy tarbiyalash maktablarining bakmo muhim rol o'ynaganligini alohida sharhlagan. Kuzatuvchilar Xitoyning kunsuri kuchayotgan besim oldida nima qilishini bilolmay, oxiri qo'rchoq rais Shohrat Zokirga va atalmish imom Abdushkur Rahmatullohga maqola e'lon qildirish orqali Uyg'urlar ichidan biri siyosiy, yana biri diniy salohiyatdagi kishining sapsatisi orqali o'zini oqlashga tirishganligini ham kulgilik ham ahmoqonalik deb qarashmoqda. Shundoqla bu soatdan keyin dunyoning Xitoy o'tirg'i qo'ydigan har qanday sapsatiga ishonmaydiganligini bildirishmoqda. Xayrat vaqtida Sharq Turkiston haqida suhbat o'tkazildi.
3 dekabr Sharq Turkiston Ma'arif va hamkorlik jamiyati, Sutuq Bug'roxon ilm va madaniyat vaqfi, Ko'k Hilal insoniy yordam jamiyati qatorliq tashkilotlar xayriyat vaqfining taklif qilishi bilan xayriyat vaqfining Istanbul kichik chakmajadagi markaziga keldi. Bu yig'inga Kanadadagi Darman yordam jamiyatining mas'uli Abdurrazzaq Hajimov taklif bilan qatnashdi. Bu yig'inda Sharq Turkistonning hozirgi ahvoli, Sharq Turkiston da'vosi yo'lda elib berilayotgan xizmatlar va hal qilishga tegishli ba'zi ahvollar, shundaqla Sharq Turkiston da'vosini elib berishda axborot vositalari va jamoat fikrining roli qatorliq muhim masalalar ustida muzokara elib berildi. Bulardan boshqa Sharq Turkiston da'vosida yoshlarning roli, da'vo sepida yoshlarni tarbiyalab yetishtirish xizmatlarini qanday qilganda texnomi unumlik elib borgani bo'lganligi qatorliq masalalar muzokara qilindi. Xitoyda ishlangan tarozilar bartaraf qilindi. Turkiya Millat to'rining xabarida bildirilishicha, Turkiyaning Adirna viloyatida Xitoyda ishlangan tarozilar yig'ilib bartaraf qilindi. Xitoyda ishlangan elektronlik tarozilar bu yil 2 ayda e'lon qilingan Turkiyaning 3516 nomerli qonun moddasida ko'rsatilgan shartlarga uyg'un kelmaydigan bo'lib, tijoratchilarning ishiltishi cheklangan. Adirna viloyatlik hukumat buningga asosan bir necha kun burun jami 73 tal tarozini yig'ilib bartaraf qilgan. Xitoyda ishlangan bu xil tarozilar odatda faqat oilalarda ishiltishga ruxsat qilingan bo'lsa-mu, ammo bir qism tijoratchilar, bozorchilar yanada bu xil tarozilarni davomli ishiltib kelgan. Ma'lum bo'lishicha, Xitoyda ishlangan tarozilarni tijorat jarayonida ishlatuvchilar bayqalsa, 10 ming liradan 50 ming liragacha jarimani qo'yildi ekan. Uyg'ur ayolining tragediyasi 2 kunda 2.5 million kishi tomonidan ko'rildi. Xabariyati to'g'rining xabarida bildirilishicha, Xitoy jazo lagerida beshig'i kelgan fojialarni dunyo axborotiga oshkorlagan Mehrgul Tursunning hikoyasi yaponiyalik sizma rasm roman yozuvchisi Tomomi Shimizuning qalami bilan rasmlik romanga aylantirildi va e'lon qilinib, 2 kun ichida 2.5 million kishi tomonidan ko'rilib, qattiq g'ulg'ula qo'zg'adi. Manga deb atalgan bu san'at Yaponiyadagi sizma romanlarga berilgan bir ism bo'lib, Yaponiyadagi barliq yozma axborotning 25%ini mangalar egallamoqda. Ya'ni axborotni muhim yer egallamoqda. Mehrgul Tursunning Xitoy jazo lagerida ko'rganlari bosh mavzu qilingan bu sizma romanda vatanimiz Sharq Turkistonda Xitoy tajovuzchilari elib berayotgan jazo lagerlarining ahvoli va Uyg'ur xalqining beshig'i kelgan fojialar anglatilgan bo'lib, Yaponcha Watashino Mini Okita Koto, ya'ni beshimg'i kelganlar mavzusi bilan e'lon qilingan bo'lib, inglizcha, xitoycha qatorliq ko'plagan tillarga tarjima qilindi. Bu sizma romanda Mehrgul Tursunning Misrga chiqqanligi va u yerda to'y qilib, keyin farzandlari bilan vatanga qaytgandan keyin uchirgan barliq fojialar intayin ustunlik bilan aks ettirilgan bo'lib, u hali ham noyati qizg'inlik bilan keng tarqalmoqda. Va Xitoyning insoniyatga qarshi elib berayotgan bu irqiy yo'qotish siyosati qattiq ayiblanmoqda. Amerikada TikTok shirkati sotlanmoqda. Amerikaning Kaliforniya shtatida ijtimoiy tarqatuvchi TikTok ishlatuvchi ma'lumotlarining maxfiyatligini oyoq osti qilib, maxfiy holda Xitoyga yetib berganligi tufaylidan sotqa ariz qilindi. BBC kanalining xabar qilishicha, universitet o'quvchisi Misty Hong Xitoyning texnika shirkati ByteDance'ga ta'va ijtimoiy tarqatuvchi TikTok'ga qarshi sotqa ariz sungan bo'lib, u xususiy ma'lumotlarining o'z roziligisiz TikTok tarafidan ishiltilganligini ilgari surgan. Misty Hong TikTok'ni tushirib qochilganligini, biroq hisob ochmaganligini. Oradan bir qancha oy o'tgandan keyin TikTok shirkatining uning nomiga hisob ochib, texi hambahirlashmagan videolarni maxfiy olganligini aytdi. Ariznomada yana TikTok ishlatuvchilarining roziligini olmay turib, a'zolik ma'lumotlarini e'lon shirkatlariga manfaat uchun setish va bu orqali nab undirish bilan ayiblandi. A'zolarning xususiy ma'lumotlarini bo'lsa, Amerikadagi ishlatuvchilarning hisob tizimligini turg'izish, ishlatuvchilarni ta'qib qilish uchun ishlatilgan bo'lishi mumkinligi va shundoq ishlatkili bo'ladiganligi bildirildi. Dunyo miqyosida taxminan 500 ming aktiv ishlatuvchisi bo'lgan TikTok ilgirimi amerikalik ishlatuvchilarning xususiy ma'lumotlarini qo'g'dimaslik bilan ayiblangan edi. TikTokning ishlatuvchi ma'lumotlarini Xitoydagi markaziy bazasi saqlaydiganligi va ba'zi videolarni algoritmdan o'tkazish va cheklash xarakterli ishlarni qilish bilan tanqid qilinmoqda edi. Hong Kong valisi Amerikaga norozilik bildirdi. Hong Kong valisi Carrie Lam Hong Kongda yaqinqi mazgilda shakllangan tinjish
rayonning iqtisodining asliga kelishini ishqa oshirdi degan umidlarning hafta oxiridagi namoyish va to'qinish sababidan vayron bo'lganligini aytdi. Hong Kong valisi Carrie Lam Amerika palatasining har ikki qanotining tasdiqidan o'tgan Hong Kong kishilik huquq va demokratiya qonun loyihasi taklifi bilan birga zo'ravonlikningmi rayonning iqtisodiga ziyon yetkazganligi haqida ogohlantirish e'lon qildi. Carrie Lam e'lon qilgan bayonotida Hong Kong kishilik huquq va demokratiya qonun loyihasi taklifining ishonchni yo'qotib, eniqsiz xizmat muhiti yaratadigan shaklda rayonning ichki ishlariga aralashib olganlik bo'lganligini ta'kidladi. Carrie Lam Hong Kongda mushaabda oxirgi namoyishlarda namoyishchilar bilan yuz bergan to'qinishning yaqinqi mazgildan buyonqi tinjish rayonning iqtisodining asliga kelishini ishqa oshirdi degan umidlarni vayron qilib tashlaganligini aytdi. Carrie Lam hukumatning pat yaqinda savdo sanoat sohasi bilan birlikda iqtisodiy jihatda yaxshilanishni ishqa oshirish va loyihalarni qo'llab-quvvatlash maqsadida 4-nji bosqichlik tadbirlarni yo'l qo'ydiganligini uqtirdi. Xitoy tashqi ishlar ministrligi bayonotchisi Hua Chunyingmo tunigun Amerikada tasdiqlangan Hong Kong kishilik huquq va demokratiya qonun loyihasi taklifining Hong Kongning ichki ishlariga ig'ir darajada aralashib olganlik bo'lganligini va bu qonun taklifiga javoban Amerikaning harbiy paroxotlari va aeroplanlarining Hong Kongda o'tkazmoqchi bo'lgan ziyoratlarini to'xtatib qo'ydiganligini e'lon qilgan edi. Xitoy bir qism Amerika amaldorlariga viza cheklamasi qo'ydiganligini bildirdi. Amerika hukumatı Sharq Turkistanda zulmüğü şerik Xitay əməldarlarını cəzalaş tədbirlərini otturuq quyuvatqanda Xitay rejimi bununqı qarşı tədbir aldıqalıqını bildirdi. Yarşarı vaxtı gezdinin təhrirlərdən Xuşijin 3-cü dekabr günü hükümetimiz diplomatiya pasportu bar barlıq Amerika əməldarlarının Şinjanğı berişini çəkləşini oyuluşu vatıdı, dedi. 2-cü dekabr günü Xitay rejimi Amerika hərbi paraxotlarını Hong Kong səpirdin çəkligən həm də demokratiyanı ilgiri sürüş fondi Erkinlik Sarayı qatarlıq bir qism təşkilatlarga jaza qollandığanlığını bildirgan idi. Mənim bolışça Amerika Avam ve Kengash Palataları Uyğurlar haqqidagi qanun layihasını ciddi müzakirə qılıbatqan bolup, onun da Xitay rejiminin Uyğurlarını bastırışı keskin ayıplangan idi. Çünçvangonun Qashqarda xizmet tekşürüşü dikkat qozğıdı. Bir qism analizchilar Sharq Turkistondagi zo'r bastirishning bosh ijrochisi deb ta'riflayotgan atalmish Uyg'ur avtonom rayonlik partiyasining sekretari Chin Chuanguo 1 dekabrdan 2 dekabrgacha Qashqar tavasida atalmish xizmat tekshirishida bo'lgan. Tangritog to'rining bu vaqtdagi xabarida aytilishicha Chin Chuanguo Qashqar shahri va Qog'liq, Yarkan, Makit, Yangisar qatorliq nohiyalarda Xitoy Kompartiyasi Markaziy komitetining siyosiy tashviqotlarini yana bir qatim ta'kidlash bilan birga atalmış namratlıqını tügütüş nişanı üçün qat'i kürəş qilishni oturuğa qoyğan. Xabarda bu toğrısı yanımı təfsili toxtulub, Çinquangonun hər qaysı jaylardaki atalmış kəsbi tərbiyələş məktəbləri və zavudlarını ziyarət qılğanlıqı. Bu jaylarda işləyətqan işçilərinin işləp çıxırış pahaliyyəti arqılıq, iqtisadi kirim miqtarını aşırış əhvalını sürüşdü qılğanlıqı eytilidu. Amma bir qısım analizçilər bu xildiki zavudlarda işləyətqanlarının tövən maaşlıq məcburi əmgəki çıxırılğan lagır tutqulları işkəlikini Xitay rejiminin muşu əhvallarını atılmış namratlıqını tügütüş dəb təşviq qılıbatqallıqını təkidləb gəlməkdə. Hürmət etdiyiniz üzr görüşlər, şunaqlı bugünkü xəbərlərimiz müşahidə axırlaşdı. İnşallah ədiki xəbərimizi görüşükçə əslərini Cənabı Allah təşvirimiz. Şunaqlı proqram axırda ekran arxısı ki, barlı xizmət əşirəmə qəbdün qəb rəhmət edəmən. Assalamu aleykum və rəhmətullah.